Men ham yetib berdim, mana shu kiyim orqa jirtilib teshikka aylanadi. Bu bilmayman. Hozir mana endi mana chiqarayotgani nima bo'lgan, bu nima qo'ygan? Nima deb o'ylaysizlar? Birinchi mana o'zim boshlayotgani, e, buylayni, qottayni. Pichi oqaribdi lekin, uni qara, mana eng mana bu botganini ko'raylik qani, boshqasini ko'rib beramiz, to'g'rimi? Yana bir marta yursam aka, buni 2,5 soat aylantirdim mana mashinkada. Voy, ulayni hozir mana yoqqa chiqarayin-da. Mana balkonga chiqarib ko'raylik, mana kunda yorug'ida, qorong'ida ko'rinmaydi vannada. Kengar qani? Bitib turib ko'raylik qani, qanday qo'yayin endi ko'rishlaring uchun. Mana ko'rsataman, joltillagan kunda kunda ko'rsatayin. Qoyilmisan? Qoyil bo'lmasdan iloji yo'q, ketibdi mana rangi. Ona qara. Pachchigana bordi lekin. Lekin boyagidan tuzukda bo'lganda mana. Mana. Bu yengil. Bu taraf. Va, otasi, mana yoqni qarang, joltillagan. Смотрите, нету. Почти нету, почти. Mana. Lekin uni xotinni borib peshonasini o'pishim kerak issiq kunida. Peshonasi ham sho'rlab ketgan bo'lsa kerak uni. Va'da berdimku endi borib o'pkamni ham tushiraymi videoga. Videoga olma deydi nemislar. Nemis ham nemis ham emas u xotin. Otajonisi, mana yoqni qarang, rubashkali bo'lib qoldingiz. Otasi pachchigana qoptida. Ko'rib qoldim hozir, mana yoqqa qarang, ozg'anag'ana. Bo'lib beraman yo. Nemis erim aytdi, men dedi, sigan emasman dedi, kiymayman unday narsani dedi. O'zim kiyaman, kiymasa to'g'rimi? Kiymasa kiymasin, o'zim kiyaman. Yo, yana bir juvayman. Yana bir juvayman. Bu toza kuydirdik odamni, bu umuman kuydirdik bu odamni. Aytsam ekan, a? Bu juda kuydirib tayyorladi, lekin ketgan ey. Lekin baribir ham ketgan deb hisoblayman men. Shuncha shuncha bo'ldi. Mana qarang-da, mana salgina bu qurisa menimcha sapsim ham ketadi. Hozircha ko'rsatmay turay Rubinga. Boshqasini ko'raymi? Boshqalarini ham ko'raylik qani. Boshqalarini ham chiqarib kelayin qani bir. Bu eng dahshat edi. Unisini yengida hozir borib ko'rib kelaylik. Menimcha bu juda jorib tayyorlayotgan средство ekanda. Hozir boshqalarini ham chiqarayin. Mana yengida bor edi, mana yo'q, etagida bor edi. Mana Rubin rubashkasini etagida. Hozir mana meni birugimda, meni birugim Rubin rubashkasi tashqari chiqarib joriq kunda ko'ramiz. Meni biroq qo'ng'iroq do'ng debdi. Ha, shunday qo'ng'iroq do'nglardanman. Iloji yo'q, chidaysizlar. Hozir ko'rsataman. Isboti bilan. Ey, lekin borku, gap yo'q. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xotinni borib peshonasidan o'pmasam bo'lmaydi. Bitta ham yo'q, mana qarang etagida. Oppoq. Mana orqa etagi qop-qora bunday ko'k kraska bo'lgan edi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Endi kiyim jirtilib tushmasa ustidan boshqasini bilmadim. Mana buni etagidagi ketibdi. E, boshqa boshqasini yengini olib kelmabman, mana ishtonimda. Kissasida mana yo'q. Mana qarang, kissada dog' bor edi. Top toza buni qurigandan keyin undan battar oqaradi. Quriganda ham erta ham bir ko'rsataman. Toza zaybat qilaman sizlarni hali bu oq kiyimlarim. Dog'imga ketadi bu oq kiyimlarim, dog'imga. Erta ham video olaman. Faqat mana shu oq kiyimlarim meni populyar bo'lib, O'zbekistonga borsam olib boraman, kiyib boraman.